Assalomu alaykum, hafta bozor obunachilari hamda YouTube kuzatuvchilari. Norin mashina bozoridan syomkamizni boshladik. Xudo xolasa, mana shunaqa qiziqarli mashinalarni ko'rsatib sizlarga tanishtirib o'tmoqchimiz. Videomiz avvaldan YouTube'dan like bosib, kanalga obuna qo'yinglar. Xudo xolasa, xizmatdamiz. Qanaqangi savollar boshqalar bo'ladigan bo'lsa, kommentariyada fikrlaringizni yozib qoldirishingiz mumkin bo'ladi. Syomkamizni 23-yiliga yil oxirgi oyda dekabr oyida chiqqan Leap Motors S11 modeldagi mashinadan boshladik. Bu mashina 1900 km yurgan ekan, deyarli yangi holatda. Buni aka xarajat chiqib yo'q, shuno salonda olingan xolosa, boshqa hech qanaqa o'zgartirish kiritilmaganmi? Biz kelib sotaman men. Ha, siz o'z birinchi qo'l, o'zim tutib. O'zi olib kirgansiz. Tutib kelib, Toshkentga borib, rastamoshka qilib, nomer olib kelganman, xolos, shu. Yurgan probeg. Ha, demak o'sha probegga ham o'sha rastamoshkaga nomer olib kelishga yurgan masofasi. 4 dedi, bitta qoldi, sotiladigan shu, xudo xolosa beramiz, kelishdi, beraveramiz oxirgisi. Bu aka gibridmi, elektromobilmi yoki bo'lmasam qanaqa bu? Bu chista elektromobil. 100% elektr. 100 da 220 voltga zaryadchiga o'zida ichida naborida bor. 220 ga shunday zaryadga yetkazasiz. 15 ming so'm bilan, 15 ming so'mlik tok bilan 510 km yuradi. Tushunarli. O'shanda batareykasi necha kilovat bo'ladi? Kilovatlar anaqalari bor, ko'rsataman hammasini. Narxi 31800 so'rayapmiz. Kelishiladigan joyi bor yana. Xudo xolos kelishamiz. Sromo esa shu 3 tasi necha puldan berdingiz? Ular qimmat sotganmiz, bir oy oldin sotdik. Narxnomalar balaroq bunda. Bunisini yangiroqi beriladi xolos. 32 dan bilan sotdik, 32 dan sotdik. Buni kelishib beramiz. Demak, telefon raqamlari 90 deb bera olamizmi? 90 kodi bilan 141 52 30 shunda Telegram ham bor, ishlaydi postoyanniy. Mashina 15 ming dollar bilan bank bo'lib chiqaveradi. Mashina polniy panorama lyuk, panorama lyuki bor. Mashina smart bu. Dop paket smart. Lokatsiyasi siz o'zingiz aytgan joyingizga yetib boraveradi. Shunaqa qulaylik, hamma funksiyalari. Oldida radari bor. Radar o'zi to'xtaydi, xavf xatar sezsa, boshqa bo'lsa masofa kameralari bor, 8 ta kamerasi bor. 360 mi? 2 ta bokovoy, 2 ta yonbosh, to'yka, old orqada kamera bor. Sizlarga salonlarni ham ko'rsatib qo'yamiz. Mashina mana bokov 2 ta bokovoyda. Ey, bundan tashqari poworchiklarga e'tibor berasizlar va bu yoqda ham bor. Umumiy 8 ta kamera. Sizlar orqaga ketyapti. Уже eshik ochiga orqaga surilib, o'tirish uchun qulay sharoit yaratadi sizga va eshigiga ham e'tibor bersa, yuqoridagi ramkasi yo'q ekan mana. Aynaga ham qalin. Mancha divayni o'rin e'tibor berasiz, 2 qavat. Bu lyuk o'zingizlar nimani o'zingizlar tortganmisiz tonirovkani? O'z Xitoydan shunday kelgan. Xitoydan shunday holatda tortilgan. Kojinli chexol, elektron boshqaruvda o'rindiqlari, ham qizib ham soviydimi bu? Xuddi shunaqa massaj ham yo'q. Ha, multimediali rul e'tibor berasizlar. Buni kameralarga kirish funksiyasi ham o'sha. Demak, bu mashina salonda turib o'zingiz ham mana shu yerda adashmasam kamera bor, rasmga oladi mana. Mana shu yerda o'zida yuqorida mana lyuki, panoramni ketdi o'sha oxirigacha, mana shu boshdan oxirigacha ochildi. Hozir uni pastdan ko'rsatamiz va e'tibor berasizlar. Ikkita lyukini qarang endi. Ha. Ketdi mana shu yerga qarab. Xullas, oxirgi zamonaviy mashina. Buni BYD'dan ustun tomoni Xitoyda ichki bozor uchun chiqarilgan Leap Motor S11 mashina bu. 3 ta monitori bor buning. O'zi boshqa BYD'larda 1 ta monitor bo'ladi. Bunda 3 ta monitor, o'ta aqlli. Uxlab qolsangiz uyg'otadi, kamera bor. Ko'zingiz olib turadi, o'qib turadi sizni kechasi. Dirillaydi, uyg'otadi, gapiradi, ovozga ham boshqariladi. Komanda beraverasiz. Hamma navorat nima qanaqa full bo'lsa shu mashinada. Bespravodnoy zaryadlari bor. Xullas bitta mashinaga nimaki kerak funksiya bo'lsa hammasi bor ekan. E'tibor berasizlar. Bu mashinani China Motors'tan syomka qilgan edik ancha oldin. Unda narxlar qimmatroq edi. Hozir ancha tushib qoldi. 45 ming sotganmiz, 40 ming sotganmiz o'tgan. E'tibor berasizlar, orqa passajirlar uchun qulaylikni qarang. Sensorni ekan bular ham. E'tibor berasizlar, klimat kontrol sensorini xohlagan gradusiga qo'yib olasiz. Oldida boshqa gradus, orqaga boshqa gradus. I bu yoqda mana hozir ulanyapti, tushib ko'rsatamiz. Dizaynga e'tibor beringlar. Juda ham bir ko'rkam, bir chiroyli va o'sha aytilgan panoramli tom, e'tibor berasiz, ikki qismli. Qaysi yostiqchasi bu mi? Bu tushadi o'zi. Anaqa bor, bar, ikki stakanchiklar qo'ygani, kofe, boshqa suv ichgani. Buni bu yog'iga ham e'tibor beringlar. Oyna ko'tarib, qanaqadir funksiyalar bor. Ochilmagan bular, ishlab, bu chiqmagan orqasidan. Xullas, yangi mashina Leap Motors S11. Orqa ham bitta knopka bilan e'tibor berasiz.
Prem bu özleri olib kelgan hech qanaqa avtosalon emas, boshqa emas, prem o'zlari olib kelgan egalaridan. Hop, bu yoqda zarachiga. Zarachi qo'shib berilib yetib kelyapti. Qo'shib beriladi, mana. Qo'shimcha, buni zapas balon bo'lmaydi, unaqa orqali yamaysizlar. Mobodo teshilib qolsa. Chiroq boshqa, xullas, bu yoqda ham kolonkalar bor ekan, adashmasam, yo boshqa narsami bu? 31800. Yana ozmoz o'zbekchilik kelishiladigan joy bor deyapti egalari, agar mana shunaqa mashina qiziquvchilar ishki bozori bo'ladigan bo'lsa, elektromobil olmoqchi bo'lsanglar, nomerlarni bir qator ko'rsatib qo'yamiz, telefon qilib bog'lana olasizlar. Bartermo qizig'i yo'q. Aha. To'lov usulida farqi yo'q, liboy to'lov usuli bilan savdo qilinaveradi. Savlatini so'raganlarni Volkswagen ID4ga ham o'xshab ketar ekan razmer jihatdan, i mashinani bu yoqqa e'tibor bersanglar, ko'rinish razmer jihatdan ham o'sha Volkswagen ID4larga o'xshab ketadi. Mashina pulta bosdi, qulfladi va bakoylar qaytyapti va yuqorida avtomatik lyuklar yopilyapti mana. Siz buni har bittasini o'z yop ko'tarib o'tirmaysiz-da, biron joyga ketyapsiz, bitta pult orqali ezasiz, ketasiz, o'zi avtomatik ham yopib, mashina bakoylar qaytib yig'ishtiriladi. Navbatdagi ko'rsatadigan mashinamiz Tracker 1 2019mi? 19-yilgi mashina 45 000 probeyda ekan. Xo'p, kraska toza maki? Kraska toza, Premier avtomatidan. Yurgani 44900 qancha ham, endi 45 000 desa ham bo'laveradi. Xullas, salonda hamma yo'g'i radnoy holatda, faqat chexol polik qo'yishgan, tarpetga o'sha chexol tashab qo'yishgan. Orqalari yopiq. Benzindan maki bu yo gazdanmi? O gaz qo'yilgan ekan mashinaga. 90 tali temir gaz qo'yilgan ekan, lekin bu chekkaga qaddab qo'yilgan ekan, chunki bu yoqqa ko'rsanglar joy bor, ancha bu yoqda. Tursa bu yoqda ham joy bo'lasida, bu lekin chekkaga qo'yilgan ekan. Aka, buni narxi necha pul dedingiz? 16200. 16200 kelishiladi. Kami bor. Hop. Xarajat chiqib yo'q mashinada? Yo'q. Telefon raqam bering. 97 97lik 988 988 34 34-ga telefon qilish oradimi? Bozor necha pul beryapsiz bo'lmasa agar? 15800. 15800. E, o'zi 16000 qancha so'rayapsiz? 16200. 200 so'rayapsiz. Bozoringiz bersa. Nomerlarni aytib o'tdik. Qiziquvchilar bo'lsa agar telefon qilib bog'lana olasizlar. 15800 bozor beryapti, deyapti endi. Captiva alüminyumdan deganlar bo'lsa, 2010-yilda ishlab chiqarilgan Captiva bir o'zini bir ko'rinishda turibdi. 2 ham, 3 ham, 4 ham qilinmagan, o'zini bir ko'rinishda turibdi. Mashina 217 ming yurgan ekan mana shu mashina. 3.2 obyomlik, 230 ta ot kuchlik, o'zini radnoy motorida. Gazlari propan ekan, e'tibor berib qarasanglar, propanligini ko'rish mumkin. Metan emas, propan gazi. Mashina ikkita eshigida kraskasi bor, qolgan joylari toza deyilyapti, balonlari balonlari Nexin yaxshi holatda, yangi holatda. Salon holat 217 ming yurgan Captiva 1 ta saloni yaxshi. Mana bu yoqlar. Gazi 61 talidanmi? Tabletka zapaskani o'rniga tushadigan propan balon 4-chi pakalini. Kraskasi mana shu yerda ikkita eshikda. Yuzak xolos, rahmat pastda. Ishraqdan past yuzak. Uni oldi kirada chiziq turgan, chizimda bo'lgan hisobga ketilgan. Qolgan joylar tozami? Toza, javob. Ichlarga ham motor haddi zo'rmi? Javob. Necha pul so'rayapsiz aka? 12.5 ming. 12.5 ming so'ralishi kelishiladigan joyi bor. Bor. Siromasa bugun necha pul berishdi bozor? Necha pul bermayapsiz? 11.3. 11.3 bermayapsiz. Oldi yursa berasiz, xudo xolasa. Telefon nomeringizni beraylikmi? 90li 215 45 75 ga telefon qilish orada. Bozoringiz bersin. Faqat naqdga sotiladimi yo boshqa to'lov usullari bilan ham kelsa bo'ladimi? Naqd. Faqat naqdga sotilar ekan. Qorayam sizdanmi? Qoraning yili necha? 2009-yilgi Captiva 1 necha to'r qilinganmi bu? To'r qilingan. Diskalarga e'tibor berasiz, juda ham bir boshqacha chiroyli disk ekan. Balonlari yangi holatda, e'tibor berasizlar. Buni yurgani qancha bo'ldi qorani? Bu ham o'zini radnoy 3.2 obyomli motorida, bunda 4-chi pakalini metan gaz ekan gazlari. Mashina. Uzunligini bilasiz. Oldin ko'rsatamasizlar uzoqdan.
Bu mana Captiva 1 tur qilingani, 2009-yil ishlab chiqarilgan mashina. Hozir salonlarni ham bir qator ko'ramiz. Multimediyali Malibu 1ning roli qo'yilgan, Captiva 1ga Malibu 1ning roli qo'yilgan, chexol taqib qo'yishgan va chexolini yangiligini bildirish uchun mana shu narsa olinmagan hali. E'tibor berasizlar, yangi kiyimlarda bo'ladi-ku. Shunaqa xullas. Reklama kirib qolmasin, chexol taqib qo'yishibdi. Shu ko'rib turgan mashinalardan gazi 4-chi pokoleniya metan. 2 ta 60 2 ta 65 talik. Buni yurgani qancha bo'ldi aka qorani? 233 ming yurgan. Motor haydovi yaxshimi? Zo'r. Kraskalar qayerlarida? Old detalda bor ushta. Aha. 65 da bor. Necha pul so'rayapsiz bunga? 14 ming. 14 ming kami bor. Kelishiladi. Kelishiladi. Qorali uchun qimmatmi bu? Qoralik uchun qimmatroqmi? Yo'q, rasxatni ham ko'rsatdi, bir bilan to'g'ri. To'r qilingan, diska qo'yilgan ko'rdik, to'r qilingan. Telefon raqamingizni qaytarib qo'ying. 90-li 215 45 75 ga telefon qilib bog'lanish oradi. Malibu 2 ni 204 obyomli motorligidan qidirganlar bo'lsa, mana Namanganga bitta chiqib qolibdi, o'zi bitta bo'lib turibdi. 204 obyomli motor, atmosferni benzin, amerikanski benzin tanlamaydiganidan. Xo'p, buni aka hozir benzin degan, lekin ehtiyojdan kelib chiqib metan propan qo'yib olsa bo'laveradi, tanlamaydigan motorida. Motor haydovi zo'rmi? Xarajat chiqim yo'qmi? Yo'q. Bitta o'sha sapochogida petno uchasi bor ekan, qo'ygan hamma yo'g'i toza, yaxshi zo'r holatda. Necha pul so'rayapsiz mashinaga? 21 mingdan shu beradi. 21 ming kelishiladigan joyi bor. Barter ham qilaveradi. Barter ham qilinaveradi. Hozir ko'ryapman, ko'pchilik so'rayapti, boshqa qilyapti, savdo qilyapti. Bugun necha pulga bermayapsiz? Necha pul qo'ysa beraverasiz endi? 18600 qilishadi. 18600 so'rab turishibdi, bermayapsiz. Oldi yursa beraverasiz, xolasa. Telefon raqamini bering. 93 944 44 42 telefon qilish kerak. Bozorlar bersin. Demak, eshitdingiz, narxigacha juda ham ko'pchilik savdo qilishyapti, so'rab turishdi, boshqa qilyapti. Yuqorida lyuklari va saloni. Xullas, maytimi qo'yilgan ekan, ko'p ham ichkariga kira olmayman. Xullas, o'sha o'zimiz bilgan Malibu 2ga kojini chekol, kojini salon, ham yo'q radnoy holatda. Hozir batta sapochogida fitnos bor, o'shani ham ko'rsatib qo'yaman sizlarga. Orqasidan ko'rinishi. O'zi gaz yo'q, buni ochishga ham hojat yo'q mana. Lekin metan propan qo'ysanglar muammosiz harakatlanaveradi mashina. Kraskasi mana shu yerda. Mana shu yerda petno uchasi bor ekan, qo'ygan joyi toza deyilyapti. Nomerlarini video avvalda aytib o'tdik. Qiziquvchilar bo'lsa, agar telefon qilib bog'lanaverasizlar. Namangan Norindan keyingi ko'rsatadigan mashinamiz 2012-yilgi Captiva 2 ni 3 qilingan ekan, rangi baklajon svetda, to'g'ri aytdimmi? Baklajon svet. Xo'p, yurgani qancha bo'ldi aka buni? Yurgan 260 ming. 260 ming yurgan. Yangi motor bosilgan. Yangi motor. Qanaqa o'zini radnoy motoridanmi? 3 obyomli bo'lib. 3 3 bosilgan. Kraskalar qanaqa? Top-toza. Toza. Bir tomchi yo'q. Gazi qanaqa aka buni? Gazi propan. Propan. 61 talikdanmi? Zapaskani o'rnatishadiganda? Ha. Necha pul so'rayapsiz mashinaga? 12.5. 12.5 so'ralishdi. Kelishiladigan joyi bor. Telefon raqamini bering. 93-lik. 584 00 90. Bozor necha pul beryapti aka? Bozor 10600 1700 qilyapti. 10600 1700 naqdga bermayapsiz. Oldi yursa berasiz. Motori nimami, dokumentalniymi? Muammo chiqmas nomiga bo'ladi. Chiqmas nomiga o'tadi. Hali nomiga o'tkazish nomer ochda muammo bo'lmaydi xolasa. Bitta ko'rsatib qo'ysak bo'ladi motorini. Yopiq aka. Gazini metan dedingizmi? Propan dedingiz-a? Propan. Bo'lsa narxlar tushganini ko'ryapsiz, mana shu 12 yilgi Captiva'ga bozor 10 ming qancha pul beryapti ekan. Oppa. Mana e'tibor berasiz, krishkasi yo'q ekan, tepada krishkasi bo'ladi, propan gazi. Aha. Ular xarajat chiqim yo'q deyapsiz, motor yangi deyapsiz. Rasxati yo'q. 61 talik propanga, 61 ta propanga so'ramasa necha kilometr turadi mana shu mashina aka? 400 kilometr yursa kerak. 400. Oxirigacha tekshirib ko'rmagansiz. Tugatib. Keling, salonlarni ko'rsatib qo'yamiz o'zimiz. Oyog'i patnoshkalar, balonlar yaxshi holatda. Balon yangi. Aha, o'shada yaxshi holatda. Qo'yilgandan beri 4000 yurdi xolos. Mana salon. Avtomat, boshqa. Kojini chexollari. Orqasidan ko'rinishi mashinani. Nomerlar, narxlarini aytib o'tdik, qiziquvchilar bo'lsa, agar telefon qilib bog'lanaverasizlar.
Ana yazı proton. Orkada üçüyle kotar orundukları cacaydı turuttu. Demek kızık uçuları bu sefer telefon kılıp bağlanan orası. Bakın kaç yaşındayız? 12 mi deyiz? 12 yarım deyiz. 12 yarım kelişede döncayı bu. Demek ki real kızık uçuları bu sefer aytırken rakamları telefon kılıp bağlanan orası. Dostlar, Namangan Norun Moşna Bozor'dan centerlerini zavatsı koyma şaka sarık rengine giden körüp kaldı. Bu nima deyiz? Limon deyiz mi? Şaka. Aha, bu Ali boya taksi kılınken bas. Zavatsı koyu şaka sarık deyip ayıp ötüye atıyorlara. Kaç yurduzdaki moşnada? Probege 562 yürüyen 15. ilişkiler çıkarılıyor. Birinci pozisyon. Birinci pozisyon. Gazı metan mı, propan mı? Metan. Metan 100 TL temir. 100 TL temir gaz. Ne için soruyorsun boşuna geke? 8800 soru alışı, iki ilişkiler diyorsun, sağdalaşlar diyorsun, cevabı var. Sıra olmasa bugün hemen kendine ne için bir işte, ne için bir koşuşa bir uğraş sende? Asıl bu durup da, Nikola Kodin'in de olduğu soru açtı. Telefon rakam benim olan şu. 97 lili 680 46 77 telefon qilib bog'lanish orada. Kraskasi qayerlarida? Tashqirlarda, krilo'da, kapot ustida, ichiga o'tmagan. Krilo kapot ustida. Hali avariya bu narsa bo'lmaganda. Nomerlarini aytib o'ting, qiziquvchilar bo'lsa agar telefon qilib bog'lana olasizlar. Sizlarga motorni ham ko'rsatib qo'yaman. Abez yo'q ekan. Konditsioner, metan gazi bor mashinada. Ham yo'q, radnoy zavodga deyapti. Ekonomayzerlari bor ekan. Salonlar. Orqadan ko'rinishi mashinaning. Ular shunaqa zavod qo'y, limon svetdagi Gentra. Qiziquvchilar bo'lsa, agar nomerlarini aytib o'tsak, telefon qilib egalariga bog'lana olasizlar. Pul topar mashinalardan Lada, Largus, Corasidan orqada tomida to'g'rirog'i nimalari bilan? Qayiqchalari bilan nima deydi uni? Qo'shimcha bagaj. Qo'shimcha bagajlari bilan. O'zbekcha qilib aytsa. Bagaj o'zbekcha so'z emas-ku, aka? Qo'shimcha ikkona de. Xo'p, 4-chi pakelini propan gazda. Qancha yuriz bu mashinada? 280. 280 ming yuriz. Xarajat chiqim yo'qmi? Kiraska qanaqa? Kiraska toza. Toza. Balonlar yaxshi holatda. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Radar qalay, yaxshi tushayaptimi? Yaxshi aytayaptimi yo'llarda? Antiradar. O'zaytgan bir almashtirasiz. Esizda qolgan ekan? Ha. Orqada zapas balon, gaz aytib turgan propan, zapaskani o'rniga propan qo'yilgan, parkoplari bilan pirsep tortish uchun. Pirsep ham tortdinglarmi? Pirsep bir marta ularni ko'rgan. Nechta undan tortib olar ekan? Yo'q, o'barib berganmiz. Ha, quruq pirsep o'zini olib bergansizlar. Farg'onadan Toshkentga boraman. Nech pul so'rayapsiz mashinaga aka? 13 ming deyapsiz. 13 ming so'rayapsiz. Bozor bugun Namanganliklar nech pul berdi mana? 10 yarim berdi, bermaysiz. Menga nech pul bermoqchi mashinangizni? Siz buyursangiz, pulni berasiz. Xullas, mendan pul berganman, jonda bu akaga mashinasi. Nech pul berdim? Adashmasangiz. 10 ming deydim. Ha, bo'ldi. Qiziquvchilarga telefon raqamingizni ayting. 90 li 585 2285 2285 ga telefon qilish orada bozoringizni bersin. Barter varianti nima deysiz? Naqd pulga sotiladigan. Do'stlar, mashina hazil-hazil u. Mashina dehqon egalaridan kraskasi toza deyilyapti. Faqat probega 200 mingdan oshiraveradigan. Endi bu uzoq yo'lga yuradigan mashinalarda hali nima deydi? Dalni yo'lga viloyatma viloyat yuradigan yoki bo'lmasa bitta rastagacha kelsa palon kilometr olib ketadigan mashinalardan. 17 dezmilini 17. Qiziquvchilar bo'lsa agar nomerlarini aytib o'tdik, telefon qilib bog'lana olasizlar.